Xivadagi qiymat olmayan aksiyani biz sizlarga aytib beramiz. Qani ketib ko'rib chiqamiz. Siz o'zingizga sifatli, lekin hamyonbop ish qarab yuribsiz. Hozirgi kungacha 1,5 million so'mga faqatgina shu qapini o'zini beryapmiz. Ushbu ko'rib turgan ishlarimizni obunachilarimiz uchun 1 million 200 ming so'mdan aytib beramiz. Buning ichiga kiradi 2,5 lik nalishnik, 2,5 ram qismi, yana 3 dona petla, elektrikli zamol, yetkazish, o'rnatish xizmatlari ichida bo'ladi. 1 million 200 ming so'm shunchalar narsa bu faqatgina obunachilarimiz uchun. Sonlari chegaralangan, ulgurib qolingan. Kimga shunday sifatli, hamyonbop eshiklar kerak bo'lgan bo'lsa, Doors Xivaga murojaat etaverasizlar. Hammangizni kutib qolamiz.